Assalomu alaykum, jigarlar. Hozir men SRMda menga obuna bo'lib, layk bosib, kommentariyaga o'z IDsini qoldirib ketgan obunachim bilan dedim o'ynamoqchiman. Hozir o'yinni izlab ko'ramiz. Qani, yaxshi o'ynaydi bu, o'ynolmaydi. Shuni tekshirib ko'ramiz qani. Ketdik-ku. Jigarlar, endi adashgan bo'lsa degan umiddamiz. YouTube'da yangimiz, SRMda ko'p video chiqarganmiz, lekin endi YouTube'ga o'tdik. Jigarlar, obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddamiz. Kommentariyaga IDlarni yozib ketinglar, jigarlar, sizlar bilan ham o'ynaymiz, jigar. Bola Nurobod ekan. Nega Nurobod? Nuroboddan bo'lsa yashaydigan joydan Samarqandlik. Samarqandda samarqandliklar bormisizlar? Bo'lsalaring bir layk bosib qo'yinglar. Bormiz deb qo'yinglar, o'zlaringni bildirib qo'yinglar, jigarlar. Sizlar bilan lobbi o'ynaymiz, jigarlar, obuna bo'linglar, jigarlar. Bolani topib bo'lmayapti, umuman шаг bermaydi. Faqat sirpanib o'ynar ekanda bu bola. Qani, 2 daqiqa o'tib ketdi, haliyam 1-0. Jigar, шаг bering, eshitayotgan bo'lsang, шаг berib o'ynay, jigar. Alyo, jigar. Mikrofon o'chikka o'xshaydi bu bolani. Biz o'yindan so'ng ko'ramiz, nima, nega bunday bo'lyapti, nimaga шаг bermaydi bu? TDM o'ynab ko'rmaganman deyman-da bu bola umuman. Jigarlar, TDM o'ynayman desalar, jigarlar, шаг berib o'ynashni o'rganinglar, jigarlar. Bu faqat o'zlari har yerda yugurib yurib yaramaydi u. Шаг berib o'zini qayerdaligini bildirib otishib o'ynaydi buni. Bunday orqadan keldi. Vagon ichida ekan. Shu jigarlar, buncha shot qanday o'tib ketdi desalaring, jigarlar, u menga telefon bo'lib qolishi uchun to'xtab qoldim. O'sha bolani ikkita qilamiz, jigarlar, давай, ketdi. Yigitlar berib, uni mazasini qochirsa bo'ladi, jigarlar. Jigarlar, mana shunaqa cho'st kerak bo'lsa, menda bor. Shu tayyorlab beraman o'zlaringga, obuna bo'lib qo'ygan qizlarga, jigarlarimga tayyorlab beraman cho'stni. Cho'st стаканный bo'ladi, hitga tortaveradi faqat. Shu cho'stni, jigarlar, bermoqchiman, obuna bo'lgan, layk bosib ketganlarga beraman. Xo'sh, endi kommentariyaga cho'st yozib sizlarni tashlab berishim mumkin, jigarlar. Obuna bo'lib qo'yinglar, jigarim. Bu bola endi ketdi, ikkida bo'ldi. Xo'sh. Bu yog'ini ham ko'ramiz endi, jigarlar. Qani, u yoqda turibdi, meni ko'rmadi shekilli, ha, jigar, jigar. Bitta bo'ldi. Endi chiqib ketgan bo'lsa kerak bu bola ham. 9-4 счёт, chiqib ketdi bo'ldi, jigarlar. 2 qildik, jigarlar, bu bolani ham.